Assalomu alaykum hurmatli gruppadagilar, akalar, ukalar. Bugun 20 iyun 2025-yil. Samarqand Urgutga Sardor ukamizga Best 5500 model mikserimiz sotildi. Sardor aka yaxshi kunlarga xizmat qilsin. Rahmat, akajon, hammaga shunaqa texnikalar nasib qilsin. Sizlarni ham ishlaringizga rivoj. Hamma olaman deb orzu qilayotganlar hammasi olsin. Hammaga ham shunaqa texnikalar nasib qilsin. Yaxshi kunlarga ishlating. Kelaveringlar biza shu yerda. Akamga aytasiz, mana texnikalarni topib beradilar. Qancha kerak bo'lsa, запчасть deysizlarmi, moy deysizlarmi, ekskavator deysizlarmi, qanaqa texnika bo'lsa ham hammasi bor. Keling, akajon, hammalaringiz kelingizlar. Yaxshi kunlarga ishlating.